yana bir hadisda kelgan ekan u ibn omirdan rivoyat qilinadi agar bir joyga bir yurtga shaharga mehmon bo'lib borsanglar ularga mehmondorchilik haqqini aytib haqqinglarni talab qilsanglar bo'ladi degan ekanlar agar juda haqqinglarni bermasa o'zinglar e, tortib olsanglar ham bo'ladi agar e, shu demak joiz doirasida de bo'lsa albatta ya'ni shunga muhtoj bo'lib qolsa shunga muhtoj bo'lib qolsa biz musobirmiz yordam qilinglar deb so'rab olsangiz bo'lar ekan mehmonlik haqqini men ajoyib bir odatni eshitib qoldim yaqinda e, internetda ko'rdim falastinda halil ibrohim alayhissalom nomlarida shahar bor ekan halil shahri halil shahriga borsangiz odamlar ko'chaga ovqat qo'yib qo'yar ekan nimaga desa ular biz ibrohim alayhissalomning nomlari berilgan şey u kishini shahrida yashayapmiz mehmondo't bo'lishimiz kerak deb shu odatni joriy qilishgan ekan ko'chadan o'tib ketyatsngiz eydi dorozani tagida ovqat turadi shirinlik meva cheva keyin o'tgan ketgan yeb ketarkan mehmondorchilik mehmon mehmonga ziyofat